Bir xil yilni 75 marta yashab qo'yib, uni umr deb atamang. Kanadalik yozuvchi Robin Sharmaning ushbu gapini chaqish uchun ko'p vaqt kerak emas. 75 yilni esa bir xil yashab o'tmaslik uchun amerikalik tadbirkor va iqtisodchiga quloq solish kerak. Biror ishni qilishdan qo'rqyapsizmi? Demak, u ishni siz albatta qilib ko'rishingiz kerak. Axir Jahongir Po'latov aytdi-ku, ingliz tilini o'rganish uchun ofitsiantlik qilib pul topganman deb. Siz ham kimningdir oldiga borib iltimos qilarsiz, shogird tusharsiz, hunar o'g'irlarsiz qo'shtirnoq ichida va o'zingiz ish boshlarsiz. Chekki hududda istiqomat qilayotgan tikuvchi qizga qarang. U qo'rquvni xuddi oddiy materiallardek qaychilab tashlamaganida, bugun u bir burchakda mendan hech kim xabar olmayapti deb nolib o'tiravergan bo'lardi. Ularning munosabati avval boshida qarshilik qilishgan, hali yoshsan, yo'q, uddalaysanmi, yo'qmi degan gaplar bo'lgan albatta. Lekin o'zimga ishonch bilan ish boshlaganimdan keyin, xudoga shukr, hozir yaxshi. Ota-onasining qarshiligiga duch kelgan payt Zilola 18 yoshda edi. Qayerdan o'rgangan tikishni? Avlodan avlodga o'tib keladi desak ham bo'ladi, to'g'riroq, ochiqroq aytganda. Onam tikuvchi bo'lganlar, xolalarim tikuvchi bo'lishgan. Keyin o'zim shu sohaga qiziqqanim uchun kollejda o'sha soha bo'yicha tikuvchilik kasbi bo'yicha ta'lim oldim. Xudoga shukr, mana kollejni bitirar bitirmas o'zim shu ish faoliyatimni boshladim. Yakka tartibdagi tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tib, hunarmandlar uyushmasiga a'zo bo'lib, mana shu tikuvchilik faoliyatimni boshladim. Hozir o'zim ishlayman, keyin onam ishlaydilar, yana bitta ishchim bor va shogirdlar. Nechta shogirdingiz bor? Hozircha 3ta. 2 yil muddatli 16 million so'mlik imtiyozli kredit Zilolaning ish boshlashiga yetarli bo'ldi. 16 million kredit chiqarib, 16 millionga 2 ta to'g'richoq, 1ta Averlok, 1ta Rashma va 1ta Utyuk chiqartirdik. Mana 2 yilda xudoga shukr 16 million kreditimdan qutuldim. Bu yog'i endi o'zimga foyda. Xudo xohlasa yana hujjat to'g'rilayapmiz, yana kredit olishga. Xudo xohlasa yaqinda chiqib qoladi. Keyin ishchilarni ham ko'paytirib, o'zi bilan yana 2 kishini ishlay qilgan tikuvchi qiz kelin ko'ylaklarni 80-90 ming, oddiy ayollar uy kiyimini 35-40 ming so'mdan tikadi. Oylik daromad esa buyurtmaning soniga bog'liq. Tushumlar haqida ham aytay endi. Kunlik o'zimni daromadim hisoblaydigan bo'lsak 250-300 atrofida bo'ladi. Oylikka esa 8-9 million. Kunning 12 soatini mashinkasi bilan birga o'tkazadigan tikuvchining charchashi yangi libos dizaynini o'ylash uchun qulay payt. Boshim og'rigan, charchagan paytlarimda yangi libos ustida ishlayman, yangi dizayn yarataman, o'shanda chalg'iyman va birinchi o'rinda o'zim uchun tikib ko'raman. Yangi libosini birinchi xaridori o'zi bo'lishini xohlaydigan 20 yoshli Zilolaning ota-onasi muhimi uning yonida qo'llab-quvvatlaydi. Madina Ahmedova, Hojakbar Bahodirov, Markazda dastur uchun.